Assalomu alaykum. Bugun sifat nazoratining e'tibor markazida tez pishar ugralar, ya'ni lapsha mahsuloti bo'ladi. Ko'pincha bizda uy bekalarimiz ishdan shoshib keladi-da, birdan tez pishiradi. Mana shu tez pishirishda tez pishiradigan mahsulot lapsha. Albatta, iste'molchi mahsulotni xarid qilishda mahsulot to'g'risida to'liq ma'lumot olishga haqli. Shu jumladan sotuvchi ishlab chiqaruvchidan bu mahsulotni muvofiqlik sertifikatini to'lash haqqi bor. Sho'rvasiga beriladigan ta'mi, mahsulotini o'sha ezilib ketmasligi, iste'molda tishlarga yopishib qolmasligi shu ko'rsatkichlari bilan uni tekshiraman. Ushbu tez pishar makaron mahsulotlari kadmiy, qo'rg'oshin, margumush, simob kabi og'ir metal tuzlariga tekshirildi. Shuni aytib o'tmoqchi edimki, mana uni damlash jarayonida mana bunaqa yopishqonligini ham kuzatdik va o'sha o'ti yumshab ketganligini bildik. Bugungi kunga kelib, dunyoning bir qancha mamlakatlarida tez pishar ugralar ishlab chiqariladi. Albatta, uni sevib iste'mol qiluvchilar ham kam emas. Xo'sh, bizda-chi? Mamlakatimizda ham ugralar ishlab chiqishga ixtisoslashgan bir necha korxonalar bor. Ular tomonidan ishlab chiqarilayotgan tez pishar ugralar allaqachon o'z iste'molchilarini topib ulgurgan. Demak, bugun ko'rsatuvimizda ularni sifatini o'rganamiz. Assalomu alaykum, sifat nazorati ko'rsatuvidan. Aynan bu songida biz tez pishar ugralar haqida, demak, ko'rsatuv tayyorlayotgan edik. Nazarimizda siz ularni tanlayapsiz, to'g'rimi? Ha, iste'mol qilishga. Tez-tez iste'mol qilib turasizmi? Tez-tez emas-ku, lekin nima deydi, ko'chada yurgan odamlarga, ishli odamlarga, ayniqsa studentlar ko'p iste'mol qilishadi buni. Buni afzalligi o'sha tez pishida ham inson uchun qulayligida. Chunki mana studentlarimizdan oladigan bo'lsak, ular abetdan keyin har xil mashg'ulotlarga borishadi. Uyda tayyorlash imkonlari bo'lishmaydi, tez-tez iste'mol qilishadi. Demak, uni afzalligi tez tayyorlanishida. Tez tayyorlanishida. Iloji boricha tez tayyorlanadigan lapsha mahsulotlarni iste'mol qilmaslikka harakat qilaman. Ovqat yeyishga harakat qilaman, lekin ba'zan shunday paytlar bo'ladi, iste'mol qilaman. Xo'p, ularni tanovul qilganingizda qanday bilasiz, ular sifatli yoki sifatsizligini? Asosan sifatsizligini sezmaganman. Ular juda ham mazzali, lekin shu tayyor tez tayyor bo'ladigan lapshalarni oddiy dimlab pishirib iste'mol qilgandan ko'ra suyuq ovqatlarga qo'shib iste'mol qilgan ma'qulroq deb o'ylayman. Tez-tez iste'mol qilib turasizmi? Tez-tez emas, bir haftada bir. Nima sizga yoqadi? Ta'm yoqadi, mazasi yoqadi. Nimasi yoqadi sizga? O'sha tez tayyorlanadigani, xohlagan paytimizda qaynagan suv qo'yib iste'mol qilamiz. Ularni doim iste'mol qilish to'g'rimi? Yo'q, doim ham iste'mol qilmaymiz. Har paytda shoshganda. Ko'pincha ishtaham yo'qroq paytida iste'mol qilaman. Buni ham ayolim ham yaxshi biladi. Uyga kelganda nimagadir shuni ichsam, yarim soat, bir soatdan keyin ishtaham ochilib ketib qoladi-da. Shu ayolim ham biladi, uyda ishtaham yo'q desam, ana lapshadan qilib beraymi deydi. Qilib bergandan keyin, ha, qilib ber desam, ichgandan keyin u boshqa ovqat tayyorlab turadi. Bir soatdan keyin shunaqa qornim ochib, ishtaham ochilib, keyin boshqa ovqatlarni, taomlarni yeyish boshlaydi. Demak, u sizni ishtahangiz ochadi. Mana ishtaham. Tez-tez iste'mol qilasizmi? Yo'q, javunchalik tez-tez emas. Ishtaham endi bir haftada 1-2 bo'lib qolishi mumkin, ehtimol bo'lib qolsa, shunday iste'mol qilaman. Mavzuga xolis yondashish hamda iste'molchilarning huquqiy manfaatlarini himoya qilish maqsadida shahrimizda faoliyat yuritib kelayotgan savdo markazlarining biridan 3 mamlakatga tegishli ushbu mahsulotlar xarid qilinadi. Bu borada mutaxassis ko'magi bizga yaqindan yordam beradi. Demak, qaysi jihatiga e'tibor beramiz bu gal xarid davomida? Demak, umuman istalgan mahsulotda O'zbekiston hududida realizatsiya qilinadigan, sotiladigan mahsulotda birinchidan mahsulot yorlig'ida, qadog'ida o'zbek tilida ma'lumot bo'lishi shart. Ismoilchi planni himoya qilish to'g'risidagi qonunda ko'rsatilgan. Bundan tashqari barcha boshqa oziq-ovqatlar singari uni ishlab chiqarish to'g'risidagi to'liq ma'lumot, uning nomi, joylashgan manzili va mahsulot tarkibi
ko'rsatilgan bo'lishi kerak, majburiy. Demak, bugungi nazorat xaridi davomida ugra mahsulotlar, tez tayyorlanadigan ugra mahsulotlarni oldik. Bu o'zimizda ishlab chiqarilgan mahsulot ekan. Demak, tez tayyorlanadigan ugra tarkibi berilgan, bug'doy uni, o'simlik yog'i, kraxmal, yodlangan osh tuzidan iborat. Bundan tashqari qanaqa ma'lumotlar bor? Bundan tashqari uning yaroqlilik muddati ko'rsatilgan bo'lishi, ishlab chiqarilgan va yaroqlilik muddati ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Mana 18, 11, 20-chi, demak, 18 noyabrda ishlab chiqarilgan mahsulot ekan. Demak, saqlanish muddati, yaroqlilik muddati 9 oy mana. 20 gradus haroratdan namligi 70%dan yuqori bo'lmagan sharoitda saqlash mumkin. Saqlash kerak ekan. Keyingi mahsulotimiz uchun. Bu mahsulot mana 2 dekabrda ishlab chiqarilgan ekan. Demak, tarkibi ugra bu ham bug'doy, un, xurmo, yog', suv, kraxmal, tuz, piyoz kunlaridan tashkil topgan ekan. Deylik, mahsulotni qadog'ida ishlab chiqaruvchini nomi bo'lmasa, bu nimadan dalolat beradi? Bu majburiy talab, yuqorida aytilgandek, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun bo'yicha, uni 6-chi moddasida keltirilgan, har bitta mahsulot qadog'ida ishlab chiqarish to'g'risida to'liq ma'lumot berilgan bo'lishi shart. Agar u bunday ma'lumot bo'lmasa, bu demak, qandaydir noqonuniy yo'llar bilan ishlab chiqarilgan degan bo'lsa kelishi mumkin. Demak, keyingi yana bir mahsulotni qaydimizni amalga oshirishimiz kerak. Demak, bugungi xarid, nazorat xarid davomida mana 3 xil ugrani oldik, tez tayyorlanadigan ugrani oldik. Bundan mana faqat mahalliy ishlab chiqarish tomonidan ishlab chiqarilgan faqat mana bu turdagi qotlanish nomli mahsulot bor ekan. Qolgani bu ikkalasi ham chet davlatniki. Albatta, iste'molchi mahsulotni xarid qilishda mahsulot to'g'risida to'liq ma'lumot olishga haqli. Shu jumladan sotuvchi, ishlab chiqaruvchidan bu mahsulotni muvofiqlik sertifikatini to'lash haqqi bor. Ya'ni mahsulot qayerdan kelib chiqish tarixini bilishga haqli. Kim ishlab chiqargan, qayerdan, har bitta mahsulotni muvofiqlik sertifikati bo'lishi shart ishlab chiqaruvchida. Demak, bu jihatdan ham qaysidir xavfsizlik nuqtai nazarda aynan qaysi jihatlarga e'tibor qaratishimiz kerak, Oybek aka? Qadoqlanganligiga e'tibor qaratishimiz kerak. Albatta, buni saqlash sharoitlariga e'tibor qaratishimiz kerak. I undan tashqari o'sha ishlab chiqarilgan sanalarni saqlash muddatlariga e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, uch xil qadoqlar buzilmaganligiga e'tibor qaratishimiz kerak. Aslan chet davlatdan keladigan mahsulot bo'ladigan bo'lsa, u qanaqa sharoitda kelgan, qadoqlar buzilgan bo'lishi mumkin. Uni tayyorlash jarayonida keyin tayyorlash jarayoni buzilib ketishi mumkin. O'sha narsalarga e'tibor qaratish kerak. Asosan uch xil mahsulotlarimizni ham saralab oldik. Demak, uni raqamlaymiz va laboratoriyaga jo'natamiz. Raqamlaydigan bo'lsak, bunga bir raqam beramiz, qotlanishga. Ramyonga 2 raqam beramiz, Big Bongga 3 raqam beramiz. Dastavval biz tezpishar makaron mahsulotining tarixi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak. Yaponiyalik Momofuku Ando Nissin Food Products korporatsiyasining asoschisi, o'z davrining yirik tadbirkorlaridan bo'lgan. Ammo mamlakatga yopirilgan inqiroz tadbirkorni ham chetlab o'tmagan. U xodimlarni qanday to'yintirishni bilmay, xamirdan yupqa ugralar tayyorlashni o'ylab yurgan. Bir kuni uning ayoli mayda dengiz qisqichbaqalarini bug'da pishirayotganini ko'rib, ugralarni ham shu tarzda tez pishirish xayoliga kelgan. Shu tariqa uzoq izlanib, 1958-yilda tez pishar ugralarning tovuq tamlisini ishlab chiqarishni boshlagan. 1966-yilda Ando Amerika Qo'shma Shtatlariga mehnat faoliyati bilan safar uyushtiradi. Uning mahsulotlari sotiladigan supermarketga tushlik vaqtida kirganida ajoyib jarayonga ko'zi tushadi. Supermarket o'rinbosari tezpishar ugrani bir marotabalik stakanga solib, dimlab qo'yganini ko'radi va shu tariqa Momofuku buni amalda qo'llaydi. Ya'ni maxsus idishlarga qadoqlangan tezpishar ugralarini sotuvga qo'yishni boshlaydi. Shu orqali bir qancha tamga ega bo'lgan ugralar turini ko'paytiradi.
E'tibor bergan bo'lsangiz, xarid jarayonida 3 xildagi tezpishar ugralarni 3 tadan xarid qildik. Birinchisini O'standart laboratoriyasiga, ikkinchisini esa sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmatiga va uchinchisi esa ayni dam dasturxonimizda turibdi. Uni biz iste'molda baholashga harakat qilamiz. Ermat aka, xabaringiz bor, tezpishar ugralar talabalar va yosh bolalar tomonidan juda ham sevib iste'mol qilinadi. Siz o'zingiz qanaqa qaraysiz bu taomga? Bilasizmi, Shohraxon, bu mahsulotga men ijobiy qarayman. Chunki bugungi kunda qaynagan hayot tarzi hammada kuzatilmoqda. Vaqtni tejash uchun eng yaxshi mahsulot deb o'ylayman. Uy sharoitida ularni sifatini qanday tekshirasiz? Uy sharoitida buni tekshirishda birinchi bo'lib uni qadog'ini ochib, uni bu yog'da qovurilgan mahsulot bo'lganligi uchun o'sha eskirmaganligini hididan tekshiraman birinchi navbatda. Keyin uni qaynagan 85 gradusli suvda o'sha damlab qo'yish jarayonida uni sho'rva ziravorlarining sho'rvasiga beradigan ta'mi, mahsulotini o'sha ezilib ketmasligi, iste'molda tishlarga yopishib qolmasligi shu ko'rsatkichlari bilan uni tekshiraman. Agar imkon bo'lsa, hozir ayni damda siz bizga organoleptik tahlilini o'tkazib bersangiz. Xo'p, bo'ladi. Ushbu namunamizda juda ham yaxshi saqlangan, o'ziga xos hidi, begona hidlar yo'q. Shohraxon, hidlab ko'rishingiz mumkin. Bunda ko'proq o'sha sho'rva ziravorlarining hidi kelib turibdi, upurib turibdi. Ziravorlar bilan qovurilgan bu. Ko'p hollarda bu mahsulot tezroq o'zini nimasini o'zgartiradi, ta'mini, hidini o'zgartirish mumkin. Chunki nomini ko'radigan bo'lsak, mana hidlab ko'rishingiz mumkin. Bu mahsulotda ham Bu yerda ziravorlarni u darajada hidi kuchli ekanligiga amin bo'lmadim. Bu emas. Ikkinchisida ko'proq edi, to'g'rimi? Bunda ko'proq ziravorlarni hidi ko'proq kelib turibdi. Birinchisida o'rtacha, bunda ham o'sha o'rtacha nimaga ega bo'lib turibdi. O'zi tezpishar ugralar qanday tayyorlanadi? Tayyorlanish jarayoni haqida ozgina ma'lumot bera olasizmi? Tezpishar ugralar qaynagan 85 gradusli suvda 3 minutdan 5 minutgacha damlab qo'yib tayyorlanadi. Agar u 5 minutdan to 15 minutgacha bo'lgan muddatda iste'mol qilinmasa, agar uni sifat past bo'lsa, u o'z xususiyatini yo'qotadi. Mahsulot bir-biriga yopishib qolishi mumkin, sho'rvasini ta'mi buzilib ketishi mumkin va yoqimli maza qilib iste'mol qiladigan darajada tayyor bo'lmaydi bu mahsulot. Endi bu mahsulotlarga bir narsaga e'tibor berish kerak. Bir xil mahsulotlarning ichida sho'rva ziravorlari bor. Ayrim mahsulotlarda esa souslar bor. Souslar, masalan, buni damlash jarayonida mahsulot tayyor bo'lgandan keyin solinadi. Ziravorlar o'sha tayyorlanish jarayonida sovuriladi. Keling, endi Ermat aka, oshpazni taklif qilsak, ular bizga ushbu jarayonda yaqindan ko'maklashadilar. Jarayonni davom ettirish uchun har bitta idishga labsha mahsulotlarini solib chiqsak. Mana Ermat aka 3 daqiqa ham o'tdi. Keling, birinchi namunamizni holatini tahlil qilsak. Mana Shohraxon, e'tibor beradigan bo'lsak, boshida aytib o'tib ketdim. Agar mahsulotni namligi me'yorida bo'lsa, u solgan suvimizni shimib oladi o'ziga. Reologik xossasini tekshiramiz, ya'ni uni cho'ziluvchanligi, uni ezilib ketmaganligini ko'ramiz. Yaxshi holatda, masalan, mana cho'ziluvchan holatda, ezilib ketmagan, bir-biriga yopishib qolmagan mana shu tomonlarga e'tibor berishimiz kerak. Endi buni quyuq iste'mol qiluvchilar buni alohida likopchaga olib iste'mol qilish mumkin. Ko'ryapsizmi, uzilib ketmayapti. Mana ko'rib turibsizlar, sho'rva rangi o'sha sho'rva rangiga xos, quyuqa emas, rangi qorayib ketmagan. Yana bir mutaxassisimizni taklif qilsak-da, iste'molda ular bizga yordam bersalar.
Umidapa mana tez pishar ugralarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi uni iste'mol qilgan holda bizaga ma'lumotlar berib o'tsangiz. Birinchi tatib ko'rganimiz xotlanch tez pishar ugralarni o'sha suvligida, sho'rvasida ozgina sho'rligi ma'lum bo'ldi. Hidiga qanday baho bera olasiz Umid opa? Hidi juda ham xushbo'y, o'sha xurandiligi yo'qadigan, aynan o'zini jalb qiladigan. Mana hozir o'sha ko'rsatuv jarayonida ko'rdik, o'sha solingan har bir rezavorlar me'yorda ta'mini bergan. Keyingi namunani ko'ramiz. Bunda Umid opa siz yordamingiz kerak bo'ladi. Ermat aka e'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi namunadagi sho'rvasi sariq rangda, ikkinchi namunamizda esa qizil rangda. Bu nima bilan bog'liq? Men boshida o'sha damlash jarayonida eti o'tib ketdim. Buni qovurish jarayonida ustiga sepib, yog'da qovurilgan qovurish natijasida bunga singib ketgan tamat. U bo'li tamatniroq sovus bo'lib chiqdi-da hozir bu yerda. Qizil bo'lib chiqdi rangi shuning uchun. Bo'lmasam iste'molda bir baho beramiz, to'g'rimi? Umid opa. Ramyon nomidagi tez pishar ugralarni tatib ko'rdik. O'sha sho'rvasida achchiqlik va qandaydir o'sha sarimsoq mazasi, achchiqlik mazasi ko'pligi ma'lum bo'ldi. Mahsulot bir-biriga yopishib ketmagan bo'lishi kerak va yumshab ketmagan bo'lishi kerak. Hali bu mahsulotni damlaganimizga e'tibor beradigan bo'lsanglar, 10 minut ga bormadi, to'g'rimi? Hozirdan bu mahsulot uji tishga yopishi uchun ezilgan holatda. Albatta, tez pishar ugrani o'sha sho'rvasi kabi, masalan, xamirida ham, urasida ham achchiqlik sezilyapti va shuni aytib o'tmoqchi edimki, mana uni damlash jarayonida mamnaqa yopish qolini ham kuzatdik va o'sha o'ti yumshab ketganligini bildik. Albatta, hidida ham achchiqlik bor. E'tibor berishingizni so'raymiz. Mana 3-chi mahsulotimizda sous alohida berilgan va buni biz saqlab qo'ydik. Oxir mahsulot tayyor bo'lgungacha bu sousni biz mahsulot tayyor bo'lgandan keyin solib ishlatamiz. Ya'ni quyuq holatda iste'mol qiluvchilar bo'lsa, uni o'sha kosadan likopchaga olib, sousni qo'yib, garnir sifatida iste'mol qilish mumkin. Keling, tashqi ko'rinishi bo'yicha ozgina baho berib o'tsak. Tashqi ko'rinishi juda ham chiroyli. O'zini mahsulotni organoleptik, ya'ni inson sezgi nimalarga xos. Suvni shimib ketish darajasi ham normada, me'yorida. Mana likopchalarga ham tez pishar ugralar solindi. Endi iste'molda ko'ramiz, to'g'rimi? Albatta, marhamat. Sho'rvasi biroz tuzi, men misol uchun iste'mol qiladigandan biroz pastroq, tuzi pastroq, uni to'g'rilab iste'mol qilish mumkin. Sho'rvasi mazali, ta'mi juda ham o'tkir emas. Sho'rva ziravorlarini, sabzavotlarni ta'mi bilinib turibdi, achchiq emas. Big Bon nomidagi tez pishar ugralarimiz o'z vaqtida yetildi, bir-biriga yopishib qolmadi, lekin mazasi o'rtacha deb hisoblayman. Labsha mahsulotlarini namligi 5% dan oshmasi kerak. Ayrim mahsulotlarni uzoq qovurish mobaynida uni tarkibidagi bog'langan suvlar, ximiyaviy bog'langan suvlar ham parlanib ketadi-da. Mana shunday o'tib iste'mol qilishda ko'proq suvni ichib qo'yadi. Chunki u yerda 5% dan kam bo'lsa, bu albatta o'z-o'zidan ma'lumki, ko'p suv ichishi tabiiy hol. Endi uzoqroq saqlash uchun ayrim ishlab chiqaruvchilarimiz mahsulotni singaroq pishiradi. Bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz, kengroq lapsha shaklida, ya'ni palasa shaklidagi nima ishlatilgan, ugra ishlatilgan. Shuning uchun bu mahsulotni ya'ni o'sha iste'mol qilishdagi xususiyati biroz yumshoqroq. Yumshoqroq. Shu o'rinda yakuniy xulosalar. Yakuniy xulosaga shu keladigan bo'lsam, birinchi va o'sha 3-chi mahsulotni iste'molga yaroqli iste'mol qilish mumkin deb bilaman. Menga mana shu 3-ta namunadan birinchi raqamdagi xotlanch tez pishar ugrasi yoqdi. O'sha xamirlari ham, sho'rvasi ham, tayyorlanish jarayoni ham o'sha o'zining talabiga javob berdi.
kimdir ishtahani ochish, kimdir vaqti tig'izligi tufayli. Ayollar esa kaloriyasi kamroq parhez uchun deya tezpishar uglalarni iste'mol qilishadi. Hatto bolajonlarimiz ham ushbu mahsulotning xushta'm mazasi uchun sevib tanovul qiladi. Ishchimizga qaraganda tezpishar uglalar foydasiz, ammo inson organizmi uchun zararli ham emas ekan. Keling, bu borada mutaxassis fikriga quloq tutsak. Ko'pincha bizda uy bekalarimiz ishdan shoshib keladi-di, birdan tez pishiradi. Mana shu tez pishirishda tez pishiradigan mahsulot lapsha yoki makaron mahsulotlari. Endi bu makaron mahsulotlariga juda katta ahamiyat berishimiz kerak. Umuman tayyor mahsulotlar, ular demak, hozir kunda ham yerda sotilmoqda va xarid qilish davrida nimaga ahamiyat berish kerak? Men juda ham tavsiya etgan bularni har bir mana shu mahsulotlarni sotib olayotgan inson birinchidan mahsulotni tarkibini bilish kerak. Etiketkasiga qarash kerak. Tarkibida nima bor? Mana lapsha. Tarkibi nimadan iborat? Tarkibi un, ozgina suv qo'shiladi va lapsha qilinadi yoki tarkibiga tuxum qo'shiladi, to'g'rimi? Demak, shunaqa ekan, bu lapshalar sekin-sekin o'z tarkibiga qarab o'zgarib boradi. Demak, masalan, tuxum qo'shilgan lapsha ko'z oldimizga keltiraylik, o'zimizda ham ishlab chiqariladi, tashqaridan ham ana kirib kelmoqda respublikamizga. Demak, tarkibida tuxum bor ekan, bu birinchidan vitamin deganimizda mikroelementlarga boy. Магнийсы бар, калийсы бар. Чөнки тәркибедә озгына ун бар, кушылады. Ва витаминлардан яғ беруче витаминлар бар. Чөнки тухымда бар, тухым бу оксон моддасы. Яни А ва Д витамины бар. Тез таярланадыган угрылы хамыр маслот булган өчен меде ичек тизимиге юклама бериши мөмкин. Ва бу маслотларны көпүнчө без томат, кетчуп, майонез, помидор ва һәр хил кушымчалар, азык-оқат кушымчалар белән бергә эшләткәнебез өчен ular yuklamani yanada oshiradi. Va tomat, mayonez, ketchup allergenli xususiyatlari ham bor. Shuning uchun tasavvur qiling, me'da ichak tizimida muammosi bor inson. Ularga biz tez tayyorlanadigan mahsulotlarni berdik, ugra mahsulotlarni. Uning ustiga yana ketchup, mayonez, garchitsa kabi yana qo'shimcha mahsulotlarni berdik, ta'mni kuchaytirish uchun. Ularning ahvoli yanada og'irlashishi mumkin. Va tez tayyorlanadigan mahsulotlar bular tarkibida konservantlar saqlangani uchun bu ham allergenli xususiyatlarni kuchaytiradi. Shuning uchun bunaqa mahsulotlarni biz nafaqat bolalarga, katta yoshli aholiga ham har kuni iste'mol uchun tavsiya qila olmaymiz. Juda bir shoshilinch holatlarda bir majbur bo'lib qolgan holatda, masalan, ishxonada siz tashqariga chiqishingiz imkoniyati yo'q. Lekin tez tushlik qilishingiz kerak. Mana shu vaziyatlardagina foydalanish mumkin. Bu ham istisno tariqasida. Men o'zim masalan tavsiya qilmasdim. Endi umumganda bu lapsha uglevodga boy mahsulot. Ular kuch-quvvat beradi. Mana shu kim lapshani iste'mol qildimi, albatta yoniga kotlet qovurib beradi, go'shtni pishiradi, qovuradi, yoniga qo'yadi, to'g'rimi? Uning ustiga juda ham yaxshi bo'lardi, yonida bodring, pomidor, ya'ni xom holatdagi salat bo'lsa. Shular bilan iste'mol qilinganda lapsha o'zini foydasini beradi va salbiy ta'siri kamroq bo'lishi mumkin. Nima uchun? Chunki lapshani o'ziga yarasha salbiy tomoni bor. Demak, mana shu chet elda ayniqsa ishlab chiqariladigan lapshada o'zimizda mana shu holatlar kuzatilmoqda. Bu lapshalarga turli xil ingredientlar, ya'ni turli xil rangdagi bo'yoqlar, konservantlar aralashtiriladi. Ular birinchidan ham rang beradi, maza beradi va albatta ularning tarkibida tuzi bor. Tuz bor mahsulotlar ham o'ziga yarasha o'zining salbiy tomonini ko'rsatadi. Bu ortiqcha iste'mol qilinayotgan lapsha, ya'ni makaron mahsulotlari. Birinchidan sekin-sekin semirish holatiga olib keladi. Ikkinchidan sekin-sekin allergiya holatlariga, toshmalarga olib keladi. Chunki tarkibida tuzlari ham o'ziga yarasha ko'p. Bu tuzlari bo'lsa, sekin-sekin keyinchalik buyraklarda mayda qumlarga olib keladi. A mayda qumlar esa toshlar paydo bo'lishiga ham olib kelishi mumkin.
Ну что, мы за студенты, хаматали баларге. Мама нашу лапшан яшкурадген инсонларге. Шунде табсе бирари дики. Хафтада 2 марта. Унан куп истамал кылышмасын. Буларны узге яраши хамасына салби томоны бар. Тез тайланадыган угрыларны таркибида консервантлар бар. Бояклы болушу мүмкін. Чөнки ранг бериш үчүн хар хил кошумчалардан пайдаланылады. Ишлеп чыгаруучу. Шунда мана шу кошумчаларны өзүгө эм аллергия болушу мүмкін. Хамыр махсулатын өзүгө эмес. Таркибида яна тухум саклайды. Каттыклык бериш үчүн, яны турғын болуш үчүн тухум кошулады. Тухумму өзү эм аллергия хисапланат. Шунинг үчүн мана шу халатларда биз албатта этиборга алышыбыз керек. Тухумга аллергиясы бар бемарларга биз муну тавсия кыла алмайбыз. Умаганда лапшаны биз балаларга хафтада 1 матта яки узагы матта 2 матта бериш керек. Бергенде эм мана шу 100 грамм. Унун ашып кетиш керек эмес. Тарелканын жарымына лапша коюлат балаларга. Худу ушундай хомилядор аялдарга эм. Тарелканын жарымына лапша. Яныңа қорылған гүшт, яки котлет берілады, ва албатта яныңа хомхолаттагы бодрин, помидор, яки салатлар қылыныш керек. Масалан, бізді қазір дәуірді кукатлар, нан ташқары тұрып, резискаларыны майды тоғырап қам, айоларымызды түрлі қыл салатлы қылшымақты. Агер манашу салатларыны беріп, болыларге қам, хомилядар айоларге қам берсек, хафтада 1 яки 2 мартта, онда ортықшы зияны болмейді. Көрсетуіміз әвәліде, үш мемлекетті ішіліп чықарылыған теспішер угра мақсулатларының сұфатыны текшіріш үчін лабораторияға жөнеткен едік. Енді есе олардың нәтижелері білен танышамыз. Бактериология лабораториясыға тақтым етілген үш түрдегі тест тайырланадыған угра мақсулатлар, яғни Big Bone, Hot Lunch ва Ramyon мақсулаты Санпин 03-66-19 де көрсетілген микробиологик көрсеткішілер, яғни MAFAM көрсеткіші, ИТБГ, яғни ичек таяқчасы бактериясы гүрухы, патоген микроорганизмлер, шы жүмледен салманылы, ачытқы ва мағар замбуруғылары, патоген стафилококк көрсеткішілер бойычы тахлыл қылынды, тахлыл нәтижелерді, құйдегі үч түрдегі мақсулат, санпин талапларыға микробиологик көрсеткішілер бойычы жауап береді. Санитария-эпидемиология асоишталик ва жамоат саломатлиги хизмати Тошкент шаҳар бошқармаси санитария-гигиена лабораториясига 3 турдаги тезпишар макарон маҳсулотлари, яъни Big Bone, Hot Lunch, Ramyon каби тезпишар макарон маҳсулотлари келтирилди. Bu, bərçə makaron məhsulatlarıdə sanitariya və meyar və qaydalar əsasıdə, yəni Sampin 0366 əsasıdik şürü ətkəzildi. Uş bu tez pişər makaron məhsulatları kadmi, qorğaşın, mərgumuş, smab kəbi ağır metal tüzlərəgə təkşirildi və kadmi, qorğaşın, mərgumuş, smab kəbi ağır metal tüzlərə anıqlanmadı. Bu isə Sanpin 0366 tələbəgə cavab berədi, insan salamətliyi üçün xəfsiz xüsablanadı. Bizning laboratoriyamizga quyidagi 3 ta yarim tayyor mahsulotlarimiz olib kelindi tekshiruvga. Bulardan asosiysi birinchisimiz, ya'ni Hot Lunch mahsuloti, ikkinchisi Ramyon, uchinchisi esa Big Bone mahsuloti. Bular yarim tayyor oziq-ovqat mahsulot hisoblanib, bizning laboratoriyamizda fizik va kimyoviy ko'rsatkichlar tekshiruvi amalga oshirildi. Bu tekshiruvlar natijasida normativ hujjatlarimizda, me'yoriy hujjatlarda belgilangan qonun asnosida tekshirilganda, ulardagi organoleptik xususiyatlar, ya'ni bu ularning rangi, ta'mi, tashqi ko'rinishlarini hisobga olib tekshiruv natijasi amalga oshirildi. Bu uchala mahsulotimizning ham ko'rinish jihatdan organoleptik xususiyatlariga to'liq javob berdi standart qoidasi bo'yicha. Undan tashqari yana boshqa bir holatdagi fizik kimyoviy ko'rsatkichlarga tekshirdik. Bularning asnosida yana aytadigan bo'lsam, bu mahsulotlarimiz tarkibida misol uchun tuz miqdori sababi biz bilamizki, yarim tayyor mahsulotlarimiz tarkibida, xamir tarkibida albatta tuz miqdorlari qo'shiladi. Chunki bu tayyor oziq-ovqat mahsuloti hisoblanadi.
Undan da yana tashqari bularda kislotali xususiyati. Chunki biz bilamizki, ba'zi mahsulotlarimiz qanchadir vaqtdan keyin o'z xususiyatini yoki ta'mini yo'qotishi mumkin, o'zgarishi mumkin. Bundan ko'rinib turibdiki, biz shu narsalarni tekshirib o'tamiz. Yana bir holatlar, misol uchun bundagi namlik. Namlik ham o'zi bizdagi belgilangan normativ hujjatlarimizda 13 dan oshmasligi kerak. Quyidagi mahsulotlarimizni namligini tekshirish natijasida me'yoriy hujjatimizda belgilangan 13% dan oshmasligi kerak degan tushunchada bu uchala mahsulotlarimiz bu hujjatga yoki bu normativga juda to'liqqonli javob berdi desek bo'ladi. Aynan birinchi mahsulotlarimizda 2.2%gacha, ikkinchi mahsulotlarimizda 2.3%gacha, uchinchi mahsulotimizda esa 2%gacha namlik aniqlandi. Bundan ko'rinib turibdiki, bizda belgilangan me'yoriy hujjatga 3-4 turdagi mahsulotlarimiz to'liqqonli javob beradi. Eslatib o'tamiz. Sifat nazorati ko'rsatuvi reklama huquqlaridan foydalanmagan holda tayyorlanadi. Shu bilan birga tegishli davlat tashkilotlari mutaxassislari ham mahsulotga xolis baho beradilar. Keyingi ko'rsatuvimizda siz qanday mahsulotning sifatini nazoratdan o'tkazishimizni istaysiz? Albatta, murojaat etishingiz mumkin. Hozircha xayr.